Assalomu alaykum qadrli texnik ishqovozlari va bizning hammabop kanalimizning aziz obunachilari. Bugun sotiladigan texnikalarimiz haqida sizlarga qo'llanilgancha ma'lumot berib o'tkazamiz. Ma'lumot berishdan oldin kanalimizda mehmon bo'lsalaring, kanalimizga obuna o'tkazasizlar. Videomiz sizlar uchun manfaatli bo'lib turgan bo'lsa, like bosib qo'yasizlar, qo'llab-quvvatlagan holda. Fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozishingiz mumkin. Qadrli yurtdoshlar, bizda reklama xizmatlari mavjud. Biz barcha turdagi texnikalarni reklama qilib beramiz. Texnikalaringizni sotolmay turgan bo'lsangiz, bizga murojaat qiling. Murojaat uchun quyidagi nomerlarga murojaat qilishingiz mumkin. 99-721-95-17 nomerlarga murojaat qilib, o'z texnikalaringizni soting. Va bizda chorva yo'nalishiga qiziqadigan yo'llar uchun Telegram hamkorlarimiz bor. Silius bozori kanali va Silius YM guruhlari bor. Bu guruhga kanalimizda barcha turdagi Silius YM hashaklar sotiladi va barcha turdagi Silius YM hashaklaringizni sotishingiz mumkin. Bu guruhga kanalimizga o'tish linkini kanalimizning opisaniyasi va kommentariyasida yozib qoldiramiz. Barcha turdagi Silius YM hashaklaringizni sotishingiz mumkin va olishingiz mumkin. O'z savdo ishlaringizni qilishingiz mumkin. Bugungi sotiladigan texnikalarimiz haqida sizlarga qo'llanilgancha ma'lumot berib o'tkazamiz. Videomiz sizlar uchun manfaatli bo'lib turgan bo'lsa, fikrlaringizni kommentariyada qoldirishlaringizni so'rab qolardim. Bugungi sotiladigan texnikalarimizdan Surxondaryo viloyatida mana shu Belarus MTZ-80X rusumli traktorimiz sotiladi. Bu traktorimiz hamma yo'g'i soz holatda. Ko'rib turibsizlar. Bu traktorimiz 2005-yilda ishlab chiqarilgan. Hamma yo'q ishlaydi. Zumlar ishlaydi. Balon holatlari ham yaxshi holatda. Motor holatiga keladigan bo'lsak, motor rasputi yo'q. Ichlariga ham yaxshi qaralgan. Kabina holatlari. Bironta joyda ayb nuqsoni yo'q, korrupsiyalari ham yaxshi holatda. Faramara hamma yo'q ishlaydi. Narxiga keladigan bo'lsak, traktorimiz narxi 100 million. Realni oladiganlar bo'lsa, murojaat uchun quyidagi nomerlarga murojaat qilishingiz mumkin. 91-518-3254 nomerlarga murojaat qilib, qo'shimcha ma'lumotlar olishingiz mumkin. Mana shu traktor tepalari. Joyda. Qadrli do'stlar, mana shu 28-imiz sotiladi. Rullari zavod ishlaydi. Geralgalari ishlaydi. Traktorimizda hamma yo'q ishlaydi. Ko'rsatuvlar datchiklarigacha. Fara, mara, hamma yo'q ishlaydi. Kalıbka skorusu 7 tali. Bu traktorimiz Samarqand viloyati Paxtachi tumanidan sotiladi. Zadniy muz kalıbkalarida umum ovozi yo'q, hamma yo'g'i yaxshi holatda. Traktorimiz kapital remontdan chiqqan, hech qayerda ayb nuqsoni yo'q. Balon holatlari ham 70% ishga yaroqli, hamma yo'g'i yaxshi holatda. Mana shu traktor. Bironta joyda ayb nuqsoni yo'q. Mana balonlarni ko'rishingiz mumkin. Narxi 17 million kam bor, oz-moz o'tib beriladi. Realni oladiganlar bo'lsa, murojaat qilasizlar. Murojaat uchun 77-113-77-04 telefon nomerlariga murojaat qilib, qo'shimcha ma'lumotlar olishingiz mumkin. Mana bu ishlaydi. Traktor. Qadrli do'stlar, Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanida mana shu kombaynimiz sotiladi. Ko'rib turibsizlar holatlarini, hamma yo'q zo'r holatda. Mana uradigan shatkalari ham hamma yo'q nakachenni. Ko'rib turibsizlar. Yurishlari zo'r, oldi tortadi. Gidromotorlari zavodskoy, kluch tegmagan,
Hali ochilmagan. Statorlari ham yaxshi holatda, hamma yo'q, huzur holatda. Ishlab turgan texnika. Kombaynimizni narxiga keladigan bo'lsa, 8000 dollar kelishiladi, ozmoz o'tib beriladi. Ko'rtirsizlar, hech qayerda ayib nuqsoni yo'q. Riyani oladiganlar bo'lsa 91lik 687 21 49 nomerlarga murojaat qilib qo'shimcha ma'lumotlar olishingiz mumkin. Hamma yo'q, soz holatda ishlab turgan texnika. Mana shu texnikam sotiladi. Murojaat qilaverasizlar riyani oladiganlar bo'lsa. Nazif Farg'ona viloyati. Qadrli do'stlar, Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanida mana shu T28 ni sotiladi. Bu traktorimizga qo'shib, chizili bilan sotiladi. Chizili ham qo'shib beriladi, mana shu chizili ham sotiladi. Traktorimiz holatini ko'rib turibsizlar. Narxi 15 million kelishiladi. Realni oladiganlar bo'lsa, qo'shimcha ma'lumot uchun 93li 948 04 57 nomerlarga murojaat qilib, qo'shimcha ma'lumotlar olishingiz mumkin. Qadrli yurtdoshlar, mana shu traktorimiz sotiladi. Hamma yo'g'i zo'r holatda ko'rishingiz mumkin. Hamma yo'g'i nakachenni qilib qo'yilgan. Bu traktorimiz mana shu 3 korpusli plugi bilan qo'shib sotiladi. Ko'rdingizlar, balonlari ham yangi qilib qo'yilgan. Ishlashlarini ko'rib turibsizlar. Bironta joyda ayb nuqson yo'q. Korobkalarida ovozi yo'q. Ishlarni ko'rib turibsizlar. Mana shu 3 korpusli aynalma omochi bilan 13 ming dollar. Realni oladiganlar bo'lsa 94lik 430 89 83 nomerlarga murojaat qilib qo'shimcha ma'lumotlar olishingiz mumkin. Ko'rib turibsizlar, hamma yo'g'ini nakachenni qilib qo'yilgan. Faqat realni oladiganlar murojaat qilsin. Ishlarni ko'rib turibsizlar. Motorlar rasvoti yo'q. Qadrli obunachilar, mana shu Buxoro viloyatidan T40 rusumli traktorimiz sotiladi, plugi bilan sotiladi. Ko'rib turibsizlar, haydashlarni hamma yo'q, zo'r holatda, hech qanaqa motor rasvotlari yo'q, g'omlari ishlaydi, balon holatlari ham ishga yaroqli. Ko'rib turibsizlar, haydashini. Mana shu traktorimiz plugi bilan 2500 dollar. Real nolida yo'llar bo'lsa, qo'shimcha ma'lumot uchun quyidagi nomerlarga murojaat qilishingiz mumkin. 93lik 121 31 16 nomerlarga murojaat qilib, qo'shimcha ma'lumotlar olishingiz mumkin. Ko'rib turibsizlar, ishlab turgan texnika. Toshkent viloyatidan ideal holatdagi Belarus MT80 rusumli traktorimiz sotiladi. Ishlashlariga gap yo'q, hech qayerda ayb nuqson yo'q. Balon holatlari ham yaxshi holatda, mana ko'rishingiz mumkin. Gumlari mana ishlaydi. Hech qayerda ayb nuqsoni yo'q. Mana bu balon ham. Ovozini eshitib turibsizlar. Motorda rasvoti yo'q. Korobkalarda ovoz yo'q. Mana shu traktor ko'rib turibsizlar. Narxiga keladigan bo'lsa, narxi 10 ming dollar. Real nolidiganlar bo'lsa, qo'shimcha ma'lumot uchun 99li 087 46 04 nomerlarga murojaat qilib, qo'shimcha ma'lumotlar olishingiz mumkin. Traktorimiz ishlab turgan texnika. Faqat real nolidiganlar murojaat qilsin.